Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan ko'rishib turgandan bag'oyatda mamnunman. Bugun ajoyib videorolik bo'ladi, xudo xolasa. Avtomobillarning aksessuarlariga oid bo'lgan mavzu xususida gaplashamiz. Mavzuimiz qahramoni esa rul chambaraklari. Ularning narxi, xususiyatlari va ularda qanday funksiyalar joylashtirilgan, mana shular haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Ha, aytgancha, hozir men Navoiy shahrida joylashgan Premium Tuning Atelier do'konidaman. Ushbu do'konning manzilini, telefon raqamlarini, maxsus do'kon telefon raqamlarini ekran ostida, ya'ni videoni ko'rayotganingizda videoning izohlar bo'limida qoldiraman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu yerda juda ham ko'plab aksessuarlar joylashtirilgan. Qolaversa avtomobillarni bemalol olib kelib, ustaxonalarda ta'mirlatishingiz, ehtiyot qismlar ham xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Ha, aytgancha, narxlar hamyonbop. Va aynan men obunachim ekanligingizni aytsangiz, albatta skidkalar ham mavjud. Qo'limda turgan avtomobilning ruli eng mashhur dunyodagi brend sanalmish Mercedes-Benz W205 avtomobilining rul chambaragi hisoblanadi. Avtomobilni rul chambaragida quyidagi funksiyalar joylashtirilgan. Xususan, menda o'ng tomonda, sizda chap tomonda bo'lishi mumkin. Mana bu yerda qaysi tugmalar: uyga qaytish, okay, yuqori hamda pastga yo'naltiruvchi, ortga qaytaruvchi hamda assistek tugmasini yoquvchi tugmalar o'rin olgan. Ushbu tugmalarning barcha jamlanmasini siz bemalol multimedia tizimiga ulasangiz bo'ladi. Albatta, bu ishni sizga amalga oshirishda avtoelektrik xizmati kerak bo'ladi. Ikkilanmasdan mana shu yerga tashrif buyuradigan bo'lsangiz ham, rul chambaragini o'rnatgan holatda barcha funksiyalarni yoqtirishingiz mumkin. Chap tomonda esa quyidagi tugmalar: telefon qo'ng'iroqlariga javob berish, assistentni yoqish, bu yerda esa o'chirish. Qolaversa, ovozni baland past qilish tugmalari ham joylashtirilgan. Orqa tomonida esa lepestok, ya'ni yaproqlar mavjud. Bu yaproqlarni ham ma'lum bir vazifalarga bemalol biriktirsangiz bo'ladi. Rul chambaragining narxi 155 dollarga hozirgi paytda baholanmoqda. Albatta, o'rnatishda uni peredelka, ya'ni qisqartirish kerak bo'ladi. Ba'zi avtomobillarga shundoq ham tushishi mumkin. Albatta, xarid qilish jarayonida bu haqida yana ham batafsilroq ma'lumot olishingiz mumkin. Navbatdagi rul chambaragi esa Baojun deb yozilgan. O'rtada bu annan qanday ma'noni anglatishini bilmayman. Xitoy tilidan o'girilganda albatta. Xo'p, avtomobilning rul chambaragiga to'xtaladigan bo'lsak, uning dizayni birmuncha oval simon shaklida ishlangan, aynan aylana shaklida emas. Quyidagi funksiyalar joylashtirilgan: o'ng tomon, ya'ni chap tomon, umuman olganda tomonning ahamiyati yo'q, lekin mana shu funksiyalar o'rnatilgan. Bu yerda musiqani baland past qilish yoki keyingi musiqaga o'tkazish mumkin. Qolaversa, umuman olganda mana shu funksiyalar jamlangan tugmalarni bemalol multimedia tizimiga olasangiz bo'ladi. Bu tomonda esa cruise kontrolni yoqish hamda o'chirish tugmalari, assistentni ishga tushirish hamda o'chirish tugmalari ham mavjud. Shu o'rinda ma'lumot berib o'tishim kerak bo'lgan jihat shundaki, avtomobilga cruise control o'rnatishni tavsiya beraman. Negaki, bu uzoq masofalarga harakatlanayotgan paytingizda birmuncha sizga yengillik uyg'otadi. Ha, yana bir muhim gap, Cobalt avtomobilini aynan Lacetti, ya'ni Gentra avtomobilidan yutug'i shundaki, agarda siz mana shunday ko'rinishdagi istalgan cruise control tugmasi o'rnatilgan rul chambaragini o'rnatib, bemalol Cobalt avtomobilida cruise control funksiyasini, opsiyasini ishga tushirishingiz mumkin. Ammo Lacetti avtomobilida bunday funksiya mavjud bo'lmaydi. Cobalt avtomobilining bazasida ushbu funksiya mavjud. Shunchaki, maxsus dastur o'rnatilganidan so'ng bemalol cruise control tugmasini o'rnatgan holatda avtomobilni harakatlantirishingiz mumkin bo'ladi. Ma'lum bir tezlikka o'rnatib qo'yasiz va avtomobil aynan shu tezlik bo'yicha harakatlanadi. Siz esa oyog'ingizni gaz pedalidan uzgan holatda bemalol maza qilib boshqarib ketaverasiz. Hozirgi paytda 75 dollarga baholanmoqda. Navbatdagi rul chambaragimiz esa aynan markazda Chevrolet emblemasi bilan ajralib turadi. Ushbu rul chambaragi aynan aylana shaklda ishlangan. Qolaversa, ergonomik jihatdan ushlashga birmuncha qulay. Mana bu yerda ham barmoqlarni qo'yish uchun ham joylar mavjud. Orqa tomonida yaproqlar, ya'ni lepestoklar bor. U yerda plus hamda minus ishoralari o'rnatilgan. Ushbu lepestoklarga ham ma'lum bir vazifani biriktirsangiz bo'ladi yoki biriktirib bo'lmasligi ham mumkin. Buni aynan avtoelektrik ko'p jihatdan hal qilish xususiyatiga ega.
rul chambaragida jam bo'lgan funksiyalar xususida to'xtalib o'tamiz. Bu tomonda, ya'ni meni holatimda chap tomonda quyidagi tugmalar o'rin olgan. Aynan multimedia tizimini boshqarish tugmalari. Qolaversa, assistent tugmasini yoqish funksiyasi ham bu yerda mavjud. Musiqani baland past qilish, keyingi musiqaga o'tkazish yoki bo'lmasa, shunchaki uni pauza holatiga keltirib qo'yish. Rulchambaragining narxi hozirgi paytda $70 baholanmoqda. Navbatdagi rulchambaragamizni barchaga xarid qilishni tavsiya etgan bo'lardim. Negaki bu rulchambaragida yuqorida aytib o'tilgan rulchambaraklardan farqli o'laroq yaxshi bir funksiya mavjud. Bu funksiya esa aynan rulchambaragining dastasini isitish funksiyasi hisoblanadi. U tugma esa aynan mana bu qismda joylashtirilgan. Shu qismning o'zida cruise controlni to'liq boshqaruv tugmalari bu tomonda, ya'ni chap tomonida esa multimediani boshqarish, telefon qo'ng'iroqlariga javob berish funksiyalari ham bor va eng muhimi assistent tugmasini ham ishga tushirish mumkin. Albatta, ushbu funksiyalarni sizning avtomobilingiz ham qo'llab-quvvatlashi lozim bo'ladi. Rul chambaragining dizayni birmuncha shaxsan menga yoqdi. Aynan Spark avtomobiliga bemalol o'rnatsa ham bo'ladi. Spark avtomobilining bazasida ham cruise control funksiyasi mavjud va uni o'rnatish mumkin. Ushbu rulchambaragining narxi hozirgi paytda $115 baholanmoqda. Galdagi rulchambaragimizning markazida esa mashhur Mustang avtomobilining logotipi, ya'ni emblemasi o'rnatilgan. Ushbu rulchambaragida ham yaproqlar mavjud va unga qandaydir funksiyalarni olasangiz ham bo'ladi. Chap tomonida multimediani boshqaruv odatdagidek, o'ng tomonida esa cruise control tugmalarini ishga tushirish va uni boshqarish sozlamalari o'rnatilgan. Albatta, rulchambaragining e'tiborga sazovor jihati shundaki, unda qizil mana bunday ko'rinishdagi hoshiyalar bor, ya'ni strochkalar. Albatta, bu rulchambaragini ham ushlaganda, birmuncha tutganda qo'lga qulay va birozgina pastki qismi oval simon hisoblanadi, ya'ni aylana emas. Shaxsan menga bu rulchambaragi birmuncha yoqdi. Aynan mana shu qizil hoshiyalari bilan hisoblaganda, lekin to'g'risini aytib o'tgan bo'lardim. Chevrolet avtomobillariga Mercedes-Benz avtomobillarini emas, balki unga ayni turdagi, ya'ni Chevrolet avtomobillarining rulchambaraklarini qo'shni tavsiya etgan bo'lardim. Malibu 2 avtomobillarining rulchambaragidan qolishmaydi va unda ham aynan Malibu 2 rulchambaragida mavjud bo'lgan funksiya, ya'ni rulchambaragini isitish funksiyasi bor. Ushbu rulchambaragining bahosi esa $65 baholanmoqda hozirgi paytda albatta. Va so'nggi rulchambaragimizning dizayni barchangizga ma'lum deb atash ham joiz, negaki u aynan kuzatishingiz mumkin bo'lgan Geldwagen avtomobillarida mavjud rulchambaragiga dizayn jihatdan o'xshab ketadi, balki adashayotgan bo'lishim ham mumkin. Fikrlaringizni albatta so'xlarda yozib qoldiring. Ushbu rulchambaragining dizayni birmuncha, to'g'risini aytganda, yovoyiroq ko'rinadi. Rulchambaragini o'ng tomonida uyga qaytish, multimediani to'liq boshqaruv tugmalari o'rnatilgan. Qolaversa, unda kichik ko'rinishda joystick mavjud. Qo'shiqlarni, musiqani yoki bo'lmasa ovozni baland past qilishingiz mumkin. Rolik yordamida albatta. Bu qismida esa cruise controlni o'rnatish tugmalari o'rin olgan va qolaversa, orqa tomonida maxsus yaproqlar ham bor. Bu yaproqlarga ham ma'lum bir funksiyalarni o'rnatishingiz mumkin. Albatta, ushbu funksiyalarni yuqorida yana bir bor ta'kidlab o'tganimdek, avtomobilingiz qo'llab-quvvatlashi lozim, ya'ni ishlashi lozim. Shunchaki bu rulchambaraklarni avtomobilga o'rnatish menimcha to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni bu rulchambaraklarning barchasi sizni qandaydir og'iringizni albatta yengil qilishi lozim bo'ladi. Taqdim etilgan ma'lumotlar sizlar uchun manzur bo'ldi degan umiddaman. Yana bir bor ushbu videorolikni suratga olishda menga yaqindan yordam bergan Premium Tuning Ateliyesiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bu yerga kelib, siz o'zingizga zarur bo'lgan avtomobillar uchun barcha turdagi aksessuarlarni, qolaversa ehtiyot qismlarini ham hamyonbob narxlarda xarid qilishingiz hamda aynan shu yerning o'zida bemalol ustalar yordamida o'rnatishingiz ham mumkin bo'ladi. Telefon raqamlar va manzil videoning ostida qoldirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomatlik tilayman.